izchil davomlashib atgan o'tgan kelgusi zaman. The past future continuous tense. İzchil davomlashib atgan o'tgan kelgusi zamandan keyin ishlatish o'rni o'tgan kelgusi zamanning ishlatish o'rni bilan o'xshash bo'lib, bu zamonmi o'tgan zamandagi ma'lum vaqt turib, shu vaqtdan keyin bo'ladigan ish harakatni ifodalaganda ishlatiladi. İzchil davomlashib atgan o'tgan kelgusi zamonning bo'lishliq jumla shakli. Ega yardımcı fiil would, be fiil, harakat fiil, ing harflari ve to'ldirg'ich keladi. Masalan, I would be going abroad. Men chet elga chiqmoqchi bo'lgan. She would be coming to see me. U men bilan ko'rishgani kelmoqchi bo'lgan. Izchil davomlashayotgan o'tgan kelgusi zamonningki oddiy so'roq shaklini yasashda yardımcı fiil would jumlaning beshida keladi. Undan ega be fiil, harakat fiil, ing va to'ldirg'ich keladi. Masalan, would you be going abroad? Siz chet elga chiqmoqchi bo'lganmi? Would she be coming to see me? U men bilan ko'rishgani kelmoqchi bo'lganmi? Izchil davomlashayotgan o'tgan kelgusi zamonning bo'lishsiz jumla shaklini yasashda yordamchi fe'l would ning keyiniga not qo'shib aytiladi. Masalan, ega would not be fe'l, harakat fe'l, ing, undan to'ldirg'ich keladi. I would not be going abroad. Men chet elga chiqmoqchi bo'lmagan. She would not be coming to see me. U men bilan ko'rishgani kelmoqchi bo'lmagan. Izchil davomlashayotgan o'tgan kelgusi zamonning alohida so'roq shaklini yasashda savol almashtirish jumlaning beshida keladi. Undan yordamchi fe'l would, ega, be fe'l, harakat fe'l va ing harflari keladi. Masalan, where would you be going? Siz qayerga bormoqchi bo'lgan? What would she be doing? O qiz nima qilmoqchi bo'lgan?